bitta narsani aytaymi? Shu nasiyani yechimi bo'lganmi desa, bo'lgan. Zo'r bo'lgan. Abdurahmon ibn Avf radhiyallohu anhu, Hazrat Ali radhiyallohu anhu bozorga kiradilar. Bozorga kelib, "Ey savdogarlar" deydi. "Shuncha narxga sotaman deb o'tiravermagin" deydi. Arzonroq sotib, odamlarning hojatini chiqarib, pulini olgin, barakasini olgin deydilar. Abdurahmon ibn Avf bir kuni 1000 ta tuya sotdi. Qiziq joyi 1000 tuyani olgan narxiga sotdi. 1000 ta tuya sotib oldi, 1000 ta tuyani kech paytga kelib olgan narxiga sotib oldi. Odamlar hayron bo'lib, Abdurahmon ibn Avf haligi bor-ku, yong'oqni sharaqlashiga ishga ozman deydi. Siz hoynahoy tuyani bu anaqasiga ishga oz bo'lmasa kerak, nimadan foyda ko'rdingiz degan. Desa, men tuyani sotib olayotgan paytimda deydi, bitta shart kelishdi, sotayotgan paytimda deydi. Tuyani olgan narximga sotaman, lekin arg'amchisini olib qolaman deb shu bilan sotdim xolos deydi. Keyin nima bo'ldi dedi? 1000 ta tuyani arg'amchisi 1 kumush tangadan ekan, 1000 kumush tanga topdi. 200 kumush tangaga zakot miqdori hisoblanadi. 5 ta zakot nisobini miqdorini bir kunda. Nimaga siz buni qildingiz? Ertaga qimmatroq sotmadingiz desa, ertaga yem hashayni solishtirganimda deydi. Bugun kechqurun men olib qolib, ertaga bozorga olib chiqishligimni yem hashagini hisoblab chiqsam, u menga qimmatga tushib ketar ekan. Shuning uchun men olgan narximga sotdim, lekin faqat arg'amchisini sotmadim xolos. Arg'amchisi endi yem yemaydi, bir joyga tashlab qo'yamiz. Sotdim deydi 1 kumush tangadan keyin 1000 kumush tanga. Qarang.